Assalomu alaykum. Bugungi darsimizda bo'lajak o'yinimiz uchun Android yaratilgan o'yinlarimiz uchun asosiy menyu, ya'ni main menyuning tugmalarini yaratish hamda ularni ishlatishni ko'ramiz. Bu yaratilgan menyuni keyinchalik prefab sifatida saqlab qo'yib, boshqa proyektlarda ham foydalanish mumkin bo'ladi. Faqat mana bu qora fon o'rniga qandaydir animatsiya yoki qandaydir rasm, o'sha yaratilayotgan o'yin bilan bog'liq rasmni joylashtirish mumkin bo'ladi. Hozircha bizda 3 dona tugma bor, play tugmasi, lekin play tugmasi hozircha hech qanaqangi vazifa bajarmaydi, chunki keyingi bosqichdagi ssenamiz hali yo'q. Keyingi tugmasi esa mana author tugmasini bosganda mana bunaqangi ko'k fondagi autorning ism familiyasi beriladigan bir ma'lumot beriladigan oyna chiqadi. Bu yerda ixtiyoriy qo'shimcha ma'lumotlar qo'shish mumkin hamda ekranning ixtiyoriy joyida bir marta, demak, chertganimizda qaytib mana shu oynaga o'tish kerak va exit tugmasini bosganimizda esa o'yin tugashi, ya'ni dasturdan chiqib ketishi kerak bo'ladi. Demak, bu dasturimizni yaratish uchun, bu oynani yaratish uchun bizga o'sha Unity dasturi ishga tushirilishi kerak bo'ladi. Hop, yangi proyekt yaratamiz. New o'yinimiz 2D bo'lganligi uchun 2D variantini tanlayapmiz, ya'ni 2 o'lchovli va main menu dedik. Create. Mana dasturimiz ishga tushdi. Xo'sh, birinchi qiladigan ishimiz hozircha dasturimiz Androidga mo'ljallanganligi uchun maxsus sozlashlarni amalga oshiramiz, ya'ni Ctrl Shift B tugmasini bosgan holatda Build Settings oynasini ishga tushirib, bu yerdan Android ilova uchun, demak, Switch Platform tugmasini bosamiz, ya'ni hozir yaratilgan dasturimiz Androidga moslanadi. Tayyor. Endi Player Settings'ni bosamiz, hozir aytganimda. Hop, bu yerda nima sozlanish kerak bo'lgan maydonlar, demak, company name ga misol uchun us progs deb nom beramiz. Ixtiyoriy nom berilishi mumkin. Product name ga esa main menu qolaveradi endi shundoq. Bu yerda endi bizning dasturimiz faqat o'sha portret shaklidagi ekranlarda o'ylanadi. Shuning uchun mana bu resolution and presentation bo'limida default orientation degan joyga vkladkadan portrait deganini tanlab qo'yamiz. Faqat portrait rejimida ishlaydigan dastur yaratyapmiz. Keyingisi publishing settings. Hop, qolgani ko'raylikchi, nimalari bor ekan. Other settings. Bu yerda mana bu Unity dasturini oldingi eski versiyalarda, ba'zi misol uchun 5-chi versiyalarida mana shu joyda package name degan joyni, demak, ruchnoy foydalanuvchi to'ldirish kerak bo'lar edi. Agar shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, mana, demak, com.ka degandan keyin us progress, ya'ni tepadagi kompaniya nomi yoziladi, undan keyin dastur nomi yoziladi. Bu o'sha Androidga qurilmaga o'tkazilayotgan paytda mana shu paket nomi mana shu holatda bo'ladi. Qolgan sozlamalarni o'sha vaqt soat bilan keyinchalik ko'ramiz. Hozir bizga kerak bo'lgani publishing settings, ya'ni mana shu dasturni Play Market yordamida sotiladigan bo'lsa yoki o'sha Play Market joylash kerak bo'lsa, Play Market bizning dasturimizni boshqa odam o'zini nomidan joylashtirib yubormaslik uchun o'sha key store yordamida himoyalashga imkonini beradi. Buning uchun key store manager tugmasini bosamizda
Mana bu joyda endi yangi key store yaratamiz. Ya'ni o'sha ключ. Mana shu ключ fayl shaklida bo'ladi. Bu ключ yo'q bo'ladigan bo'lsa, siz yaratgan dasturni boshqa odam o'zining nomidan, demak Google Play Google'ga joylashtira olmaydi. Demak anywhere qaysi mana shu papkani ichiga saqlab qo'yaveramiz. User key store nomi bilan saqlab qo'yamiz, saqlaymiz. Anundan keyin shu key store'ni dan foydalanish uchun parol yozamiz. Va dasturimiz bilan bog'liq bo'lgan ma'lumotlarni kiritib qo'yamiz. Demak, bizni dasturimiz nomi main menu edi. Main menu password. Yana bosib kiritamiz. Undan keyin agar istasak, ism familiyani yozib qo'yishimiz mumkin. Avtor sifatida organizatsiya sifatida, demak, usprox o'zi chiqyapti. I agar xohlasak, yashash manzilimizni ham, o'sha shaharni ham yozib qo'yishimiz mumkin. Bu yerda asosiy narsa ana bu dastur nomi hamda parol hisoblanadi va bu litsenziyadan foydalanish vaqti 50 yilgacha foydalanish mumkin, menimcha yetsa kerak. Add key tugmasini bosamiz. Add key'ni bosganimizdan keyin so'rayapti, mana shunaqangi key store yaratiladi deyapti. Da, yes, aniqrog'i. Shuning bilan boshlang'ich sozlamalar o'z nihoyasiga yetdi. Ana endi xohlasak tekshirib ko'rishimiz mumkin, lekin buning uchun build and run tugmasini bossa bo'ldi. Men hozir telefonni kompyuterga bog'lab qo'yganligim uchun to'g'ridan-to'g'ri telefonga kompilyatsiya qilib, telefonda ishga tushadi. Keling buni ham ko'rsatib beraman. O'sha maxsus virtual mashina yaratish shart bo'lmaydi shunda. Virtual telefon yaratish shart bo'lmaydi. To'g'ridan-to'g'ri ishlatishimiz mumkin. Run deb nom beraylik. APK-ga. Bu dasturning nomi bo'ladi. Mana dasturimiz doğrudan doğru telefonga uzatıldı ve hozircha hiç qanaqangi ekranda ma'lumot yo'qligi uchun o'sha ko'k sini ekran mana bu ekranni ko'rsatyapti. Hop, demak endi telefonni o'chirib turamiz hozircha yoki pastga qo'yib qo'ysak ham bo'laveradi, keyinchalik tekshiramiz. Endi bevosita menyuni o'zini yaratishni boshlaymiz. Buning uchun demak bizga birinchi o'rinda ekranga o'sha ekranni oldida turadigan obyektlarni barchasini o'zi joylashtiradigan, o'sha jamlab turadigan maxsus konteyner kerak bo'ladi. Buning uchun yangi user interface, ya'ni UI komponent joylashtiramiz, ya'ni canvas nomli. Mana shu canvas konteyner vazifasini bajaradi. Hozir ko'ryapsizki, juda ham katta ekranga nisbatan. Buni birinchi o'rinda sozlab olamiz. Buning uchun demak, canvasni tanlaymizda. Render o'ng tomonidagi mana inspektordan render mode mana ro'yxatidan kamerani tanlab qo'yamiz. Ya'ni butun ekranni emas, o'sha aynan kamerani aktivlashtirish kerak bo'ladi. Shu kameraga moslanib olish kerak bo'ladi canvasimiz. Endi aytayaptiki, render kamera hozircha topolmadik, sababi hali men uni ko'rsatganim yo'q. Ekranda dasturda bir nechta kamera bo'lishi mumkin. Qaysi kamera zarur bo'lsa, shu kamerani joylashtirib qo'yiladi mana. Sudra olib kelib tashlayapman. Ana endi bitta bir ikkita endi hozir nastroykasi bor, qarang. Mana bu canvas. Mana birinchidan kichraydi ekran, hozirgi kameramizga moslashdi canvas avtomat
tarzda va keyingi muammo qarang. Mana bu joyda kamera haddan tashqari uzoqda endi canvas. Bunchalik masofa kerak emas bizga. Birinchi qiladigan ishimiz demak canvasni plane distance parametrini masalan 5 birlikka qo'yamiz. Kameradan 5 birlik uzoqlikda joylashdi. Va undan tashqari endi yana bitta shu qayerdadir bo'lishi kerak edi. Ana scale with screen size. Bu endi UV scale mod ruhatidan scale with screen size vkladkasi tanlab qo'yiladi. Bu nima uchun? Mana shu canvas qaysi telefonda, qaysi qurilmada ochiladigan bo'lsa, mana shu canvas o'sha qurilmani ekraniga avtomatik tarzda moslashib oladi. Ya'ni kattalashib, kichrayib boradi. Barcha joylashtiriladigan komponentlar shu canvasga joylashtirilgandan keyin komponentlar ham shu canvasni kattalashib, kichrayishiga qarab turib ekranga imkon qadar moslashib oladi. Shuning uchun buni tanlab qo'yyapmiz. 800 ga 600 kattalikda ekan bo'ldi. Hozircha canvas bilan bog'liq nastroykalarimiz tugadi. Endi keyingi qiladigan ishimiz main kamerani ham ozgina sozlaymiz. Ya'ni odatda skybox mana bu holatda ochilib qolgan bo'lishi ihtimoli bor. Bu nima degani? Mana shu kamerada ko'rib turilgan mana bu previewda ham ko'ryapmiz. Fon qanaqa bo'lsin? Skybox bu ko'proq uch o'lchovli oyunlarda ishlatiladi. Bizga ikki o'lchovli solid color ya'ni splash note svet bilan bo'yalgan bo'lishi kerak. Hamda svet rangini sal qoraytiramiz. Mana ko'rinyapti. Yana bir narsaga e'tibor beramiz. Ikki o'lchovli o'yin yaratayotgan vaqtimizda projection xususiyati, demak, perspektiva emas, ortografik ko'rinishda bo'lishi kerak. Perspektiva mana qarang. Real kameraga o'xshab, demak, ko'rish nuqtasi o'sha bitta bir nuqtadan chiqadi, ya'ni fokusdan chiqib, u kattalashib ketaveradi. Uzoqlashgan sari kattaroq joyni ko'radigan bo'ladi. Bizda esa ikki o'lchovli bo'lganligi uchun ortografik ko'rinishga o'tib olamiz. Va far xususiyati mana bu ko'rish uzoqligi deb tarjima qilsa bo'ladi. Demak, mana shuni biz canvasni 5 birlikka qo'ygandik, buni 10 birlikka qo'ysak yetadi. Juda ham katta bo'lishi shart emas. Mana endi asosiy sozlamalarni amalga oshirib bo'ldik. Hop. Mana ko'rishimiz mumkin. Demak, mana bu canvas bo'ladigan bo'lsa, kameramiz unchalik uzoqda joylashmagan. Endi bevosita tugmalarni joylashni boshlaymiz. Agar kamera shunga o'xshab yo'qolib qolsa mabodo ikki marta main kamerani bossak o'rtaga olib keladi, o'zi joylashtirib beradi. Xo'sh, endi canvasni ichida yangi obyekt yaratamiz. Bu obyektimiz demak user interface'ga tegishli. Button mana tugmalar. Button mana shu canvasga nisbatan joylashadi. Hozir 000 pozitsiyada, ya'ni o'rtada joylashgan. Buni pastroqqa joylashtiramiz. Buning uchun birinchi o'rinda pastki o'ng burchakka bog'laymiz mana anchorni. Ya'ni o'sha hisob koordinata boshi deb aytsagan bo'ladi. Agar alt shiftni bosib chertadigan bo'lsak, knopkani shu joyga olib kelib qo'yadi. Bizga bu kerak emas. Shunchaki hisob boshi burchida bo'lsin. Alt shiftni bosmagan holatda tanladim. Ana endi
e'tibor bergan bo'lsangiz, oldin 000 turgan bo'lsa, endi pozitsiya o'zgardi, sababi hisob boshi boshqa joyda. Demak, x bo'yicha, x o'qi bo'yicha taxminan bir minus 100 birlikka surib ko'ramiz. Agar o'xshamasa, keyin yana o'zgartiramiz. Bana pastroqdan. Bu yetadi. Faqat demak buttonimizda hozir bu author button bo'lsin. Buttonning nomini o'zgartirib qo'yaman. Keyinchalik kod yozayotganda oson bo'lishi uchun button author enter tugmasini bosish kerak. Xo'sh, buttonimizning rangi nima bo'layotganini ko'rib turish uchun qarang. Mana bu game vkladkasini nomini ushlab, tortib, o'ng tomonga suryapman. Hozir nima bo'layotganligini ko'rib turish uchun. Demak, qora fonda oq yozuv. Hop. Rangi oq holatda qolsa-da demak bu RGB bu rang tanlash oynasi RGB bu yashil, qizil hamda ko'k ranglarni nisbati hamda oxirgisi bu prozrachni, ya'ni shaffoflik. Shaffofligini sal tushirib qo'ysak, taxminan mana 30 birlik qo'ysak, o'sha hali ko'rganimiz. Demak, tugmaning rangiga o'xshash rang chiqadi. Va keyingi qiladigan ishimiz, endi bu yerda material kerak emas, boshqa narsa kerak emas hozircha bizga. Endi bevosita buttonni tekstini ko'ramiz. O'zi avtomatik tarzda yaratilgan bo'ladi. Teksti bu author author bo'lsin. Tekst razmerini 20 birlik qo'yamiz taxminan. Rich text emas, kerak emas bu bizga. O'rtaga joylashgan bo'ladi. Odatda mana bu holatda bo'lardi shekilli. Buni o'rtaga joylashtirib qo'yamiz, ya'ni vertikal va gorizontal holatda. Rangini oq beramiz. Tugmamiz haddan tashqari kichkina bo'lib qoldi, shuning uchun tugmani o'zini tanlagan holatda scale ga, ya'ni bu x, y va z bo'yicha kattaligi mana bir-birlik standart holat bo'ladigan bo'lsa, taxminan 3 yo'q, taxminan 2 barobar kattalashtiramiz. 2 ana endi ichkariroqqa surarkanmiz. X bo'yicha pozitsiyasini minus 200. Endi manimcha o'xshadi. Va tekstimiz 21lik. Best fit tugmasini bosib qo'ysak, demak, avtomatik tarzda eng katta holatga keltiradi. Xo'sh. Manimcha hozircha bo'ldi. Ha, yana bitta narsa, shrift agar yoqmasa boshqa shrift olishimiz mumkin. Shriftni qanday olamiz? Misol uchun shrift shrifti для ну farqi yo'q, Unity deb yozsak ham bo'laveradi. Masalan, men mana bu fontsonline.ru saytiga kirib, besplatna shrift, ya'ni bepul shriftlarni ko'rib chiqdim. Masalan, fontsonline. Aytaylik, mana bu shriftni tanlamoqchimiz deylik. Hop, yozuvni deb, yozuvdagi harflar, demak, kirill arabchasini ham poddershka qilar ekan. E'tibor berish kerak shu narsaga. Skachat qilmoqchiman, ya'ni ko'chirmoqchiman. Skachat. Tushdi bu narsani shunchaki endi papkada ochib
sudrab unity ga olib kelamiz. Va assets papkasiga tashlaymiz. Endi bu alohida bir chiroyli tartibli turishi uchun bitta yangi papka ochib font deb nomlab qo'yamiz va mana shu papkaning ichiga bu shriftni tashlab qo'yamiz hozircha hamda tekstni endi mana bu joydan tanlayapman. Qarabsizki boshqacha yozuvdagi tugma hosil bo'ldi. Best fit shunday turgani ma'qul ekan. Bo'ldi. Endi nima uchundir tugmamiz kichrayib qoldi. Ha, 160 bo'lsa buni 160 o'zi yetarli ekan bu. Bananligi 50. Best fitni o'chiramiz. Best fit shunaqa narsaki, mana bu yozuv o'sha o'zini konteynerga nisbatan avtomatik tarzda kattalashib joylashaveradi. Bu qachon foydali? Qachonki agar tugma emas, shunchaki matnni o'zi bo'lsa, o'sha canvasga hech qanaqangi fonsiz qandaydir canvas konteynerga joylashtirilgan matn bo'lsa, shunda best fitni bosib qo'yganimiz ma'qul. Hozirgi holatda demak, best fit bizga xalaqit beryapti, xolos. Razmerni mana font size'dan kattalashtirib o'zgartirib qo'yishimiz mumkin. Endi manimcha bo'ldi. Sal o'xshaganga o'xshadi. Endi shu tugmamizni o'zini kopya qilamiz. Ctrl D tugmasini bosdim. Yangi hosil bo'lganini demak button play nima bor edi? Exit bor edi. Play exit. Hop, endi buni y bo'yicha pozitsiyasi teparoqqa ko'taramiz. Taxminan 220 ekan. Manimcha yetadi shu. Qolgan parametrlar o'zgartirilmaydi, faqat text. Hozir emas, endi exit deymiz. Hop. Bo'ldi. Yana bitta hosil qilamiz. Bu yanda play tugmasi bo'ladi. Va u ham 121 lik bo'lsa 340. Mana endi ko'rinishi. Endi keyingi qiladigan ishimiz. To'xtang, hozir exit o'rniga play deb yozib qo'yishim kerak tekstini. Play. Hop, hozircha play tugmasini uchun kod yozmaymiz. Birinchi yozadigan kodimiz exit tugmasi uchun bo'ladi. Buning uchun yangi bitta asset papkani ichida yangi papka yaratamizda scripts deb atayamiz va mana shu scriptni ichiga kirib yangi C sharp script yaratamiz. Bu script har bitta komponentni nomlayotganda o'sha iloji boricha bir ma'noli nomdan foydalangan ma'qul hamda bir-biriga bog'langan komponentlarni iloji boricha bir xil nomlagan ma'qul. Ajratib borishga oson bo'ladi. Faqat komponentdan skriptni o'zaro ajratib olish uchun oldiga qandaydir, masalan, skriptlar uchun SR, tugmalar uchun BTN o'zingiz xohlagan tartibda bir nom berishingiz mumkin. Demak, chiqish tugmasi uchun SR exit degan nom beryapman hamda buni ishga tushiraman. 2 marta chertishim bilan demak MonoDevelop nomli maxsus dasturiy ta'minoti ishga tushadi. Bu odatda standart. Bundan tashqari Visual Studio'dan foydalanadigan foydalanuvchilar bo'ladigan bo'lsa, Visual Studio'ga o'tib olishi ham mumkin. Xo'sh, endi bu yerda biz bu skriptni keyin hozir bir jillasi esdan chiqmasdan turib o'zgartiraylik. Mana shu skriptni hozir mana bu buttonga bog'lashimiz kerak.
sudra olib kelib tashladim, battanda hosil bo'ldi. Yoki battan o'zini tanlagan holatda tanlaganimizdan keyin mana bu inspektorni eng pastida add component tugmasi bor, bosamizda shu yerga mana SR desam chiqyapti. SR exit. Agar mabodo hali mavjud bo'lmagan yangi bir kod bog'lamoqchi bo'lsak, bunga script misol uchun yozishimiz mumkin. New script deyilik, nimadir script demoqchi bo'lsak, mana new script deyapti. Create and add tugmasini bossa, avtomatik tarzda buzi tushadi. Buni keyingi tugmada hozir ko'rsataman, yaxshisi. Hozircha kerak emas, bizga mavjud SR exitni bog'layapmiz mana. Sudrab olish usul bilan bog'lasa ham bo'ladi, bu joydan bog'lab qo'ysak ham bo'ladi. Demak, hozir script mavjud. Endi nima bu yerda yozgan kodlarimiz aqda Unity'da avtomatik tarzda o'zi ishga tushadi. Xo'p, bizga tugmalar bilan ishlayamiz. Mana chunki mana bu tugma, tugmani esingizda bo'lsa, hosil qilayotgan vaqtda UI interfeysdan, ya'ni user interfeysdan oldim. Demak, bizga maxsus tugmalar bilan ishlash uchun biblioteka kerak bo'ladi. Bu bibliotekamiz Unity Engine.ui sifatida e'lon qilinadi. Hop. Bizga yozadigan kodimiz shunday bo'ladiki, mana shu tugmani tanlaganda mana qarang, ko'rinib chiqyapti. Mana button nomli komponentida on click degan xususiyati bor, funksiyasi bor. Xususiyati emas, kechirasiz, funksiyasi bor. Hozir bu funksiyamiz bo'sh turibdi. Mana shu funksiyaga kod yozishimiz kerak. Ya'ni mana shu o'yindagi button komponentini olishimiz kerak. Buning uchun private, ya'ni interfeysda ko'rinmaydi. Mana bu interfeysda, mana bu joyda ko'rinmaydigan hozir yangi bitta o'zgaruvchi e'lon qilamiz. Bu o'zgaruvchimiz button tipiga oid bo'ladi, chunki tugma bilan ishlayapmiz. Va uni nomini keling o'sha interfeysdagi nom bilan bir xil nomlaymiz. Button exit. Ana endi start funksiyasi. Start funksiyasi script ishga tushgan paytda faqat bir marta boshida ishga tushadi xolos. Undan oldin ishga tushadigan awake nomli yana bitta funksiya bor. Uni ham vaqt soat bilan keyinchalik ko'ramiz. Hozircha bizga mana shu start yetadi. Start demak, dastur ishga tushishi bilan bir marta ishlatiladigan funksiya. Bu funksiya yordamida hozir bir marta biz mana bu button exit ni komponentini olishimiz kerak. Qaysi, ya'ni kim mana bu button komponentini ajratib olishimiz kerak. Keyinchalik o'sha button komponentini on click funksiyasiga murojaat qilamiz. Demak, komponentni olish get component yordamida amalga oshiriladi. Ana undan keyin qaysi komponent kerak bo'lsa, shuni olyapmiz. Bu button aytaylik komponent, mana bu komponentimiz nomi emas, obyekt nomi emas, mana bu obyektni komponenti nomi button. Shu narsaga e'tibor berasiz. Xo'p, buni o'shani aniqlab oldik. Demak, ana endi aytamiz. Button exitni on click qilganda, ya'ni on click hozir ko'rsatgan funksiyani bajarilganda add listener, ya'ni ish bajaradi. Mana shu tugma ish bajaradi. Nima ish bajaradi? U mana shu game object, bu o'yin obyekti aytayaptiki, o'sha o'yinga obyektiga application, bu dasturning o'zi quit
Ya'ni o'yin obyekt mana shu dasturdan chiqib ketish haqida buyruq berilyapti bu yerda. Void tugmasi funksiyasi kerak emas. Mana ishlatib ko'ramiz hozir. Saqladim. O'tib ishlatib ko'raman. Aytyapti game object doesn't hozir bunday qilib ko'ramiz. Yangi bitta funksiya yaratamiz. Exit nomli funksiya. Hamda bu funksiyamizga keling, mana bu narsani olamiz. Game object hamda funksiyani ishga tushirib qo'yamiz bu yerdan turib. Manimcha ishlashi kerak. Da hatto nima qolib ketdi? Ha, uzr, oddiy nuqta belgini qolib ketgani hisobiga xatolik kelib chiqyapti. Hozir ko'ramiz. Xo'sh. To'xta. Mana bu joydan hozir noto'g'ri yozdim. Tugmani bosganimizda game object bu mana shu kod yozilgan obyekt. Men o'sha kod yozilgan obyektning dasturidan chiqdi yozib qo'yibman. Unaqa deb yozib bo'lmaydi. Komponentni o'zi dasturga tegishli bo'lganligi uchun to'g'ridan to'g'ri application quit yozib qo'yamiz. Endi ham ishlashi kerak. Va xatosi yo'q, manimcha ishladi. Faqat endi real telefonni tekshirib ko'ramiz buni endi. Endi keyingi qiladigan ishimiz xo'sh author oynasi uchun yozamiz kodni. Xo'p, author oynasi uchun yozish uchun shunchaki mana undan bitta kopya oldimda nomini o'zgartiryapman. Author deb faqat hozir yana xatolik kelib chiqmasligi uchun darrov kirib mana bu joyga author, ya'ni fayl, script fayl nomi bilan unda e'lon qilingan klass nomi bir xil bo'lishi kerak. Ana endi bunda nima ish qiladi? Bu tugmamiz maxsus bir oynani ishga tushirish kerak bo'ladi. Buning uchun oldin bu oynani yaratib olar ekanmiz. Men shoshib ketibman. Ya'ni mana bu menyuni to'liq to'sib turadigan, avtor haqida ma'lumot beradigan oyna. Buning uchun yangi bitta canvas yarataman. Canvasga aytaylik author menu deb nom beramiz. Buni ham boshida qanday o'zgarish nastroyka qilingan bo'lsa, xuddi shunday nastroyka qilamiz. Ya'ni kameraga bog'ladik, kamerani bu joyga olib kelib qo'ydik va qarang. Hozir plan distance deganini sal o'zgartiramiz. Bu oynamiz mana bu asosiy kanvasga nisbatan oldiroqda bo'lishi kerak. Kameraning oldida bo'lgani ma'qul, shart emas, lekin ma'qul. Mana 3 qo'ydim. Bu 5 birlik uzunlikda joylashgan bo'lsa, bu 3 birlik uzunlikda joylashdi. Hop. Undan tashqari yana har ehtimolga qarshi order layer bir qo'yibman. Bu nima degani? Tasavvur qiling, 3 dona list bo'ladigan bo'lsa, eng tagida turgan list 0-chi raqamli bo'ladi, o'rtada turgan list 1-chi raqamli, eng ustida turgan va tagidagi 0, o'rtadagi 1, eng ustida turgan list 2. Ya'ni eng ustida turgan listni ko'ramiz biz, ya'ni ikkinchi raqamli, ikkinchi orderli listni ko'ramiz. Mana bu author tugmasini bosganimizda mana shu aynan shu ko'rinib turishi uchun buni birga o'tkazib qo'yyapman. Manimcha boshqa buni nastroykasi yo'q. Endi buni ichida bu shunchaki konteyner xolos. Buni foni ham, rangi ham hech narsasi yo'q. Shuning uchun buni ichida endi bitta maxsus panel yaratib olamiz. Mana endi bu panelga rang berishimiz mumkin. Misol uchun keling
Auxor panel deylik buna. Nomini hop o'rtaga joylashgan bo'ladi. Rangi qandaydir. Bunaqangi rangda bo'lsin deyligi. Va u to'liq ko'rinadi. Orqa foni to'liq to'sish kerak. Xo'sh, bo'ldi. Endi mana shu auxor menyuda yana bitta obyekt yaratamiz. Bu endi tekst bo'ladi. Tekstga misol uchun auxor Sanjar Zokirov deb yozyapman-da. Hop, e'tibor bering, author degan so'zni o'zi ko'rinyapti xolos. Enter bilan keyingi qatorga tushgan matnim ko'rinmayapti. Bu ko'rinish uchun bizda gorizontal holatda ham, vertikal holatda ham overflow, ya'ni keyingi qatorga o'tkaz degan ma'nodagi variant tanlab qo'yibman. O'rtaga joylashtiramiz. Vertikal va gorizontal holatda font size taxminan 30 ko'p ekan. 30 35 ko'payib ketdi. 30 rich tekst kerak emas bizga. Uni olganda foydalansa bo'ladi, lekin hozir shart emas. Hop. Font qolaversin shunday. Rangi color oq bo'ladi. Best fit nima deyapti, deyarli o'zgarish yo'q, shart bo'lsa ekan. Keling, buni har ehtimolga qarshi anchorni bir qo'l ko'rib qo'yamiz. O'rtada ekan, o'z joyida ekan, ya'ni mana shu ekranni o'rtasiga nisbatan joylashgan. Yana bitta tekst yaratamiz. Bunga misol uchun tab to return deylik. Ya'ni ekranni o'sha biror joyi bossa orqaga o'sha menyuga qaytish kerak. Endi bu pastroqda joylashgan bo'ladi. Taxminan shu joyda ham o'rtaga joylashgan. Razmer 20 bo'lsin, sal ko'rinib turadigan bo'lish uchun. Men o'zim bir marta hozir test uchun yaratib ko'rganimda kichikroq oldim. Tab to return. Bunga ham fontni mana bunday berib qo'yishimiz mumkin. Sketchat qilingan fontni best fit rich text kerak emas. Manimcha bo'ldi. Endi bitta narsa esimdan chiqib qolishga sal qopti. Qarang, mana bu Asur menu nomli kanvasimiz butun ekranni egallagan va ekranni ixtiyoriy joyida bir marta chertilganda orqaga qaytish kerak. Bu oddiy kanvas, oddiy konteyner. U o'sha ekrandagi chertishlarni yoki boshqa bir obyektlar bilan o'zaro ta'sirni his qilish uchun, sezish uchun, analog'i o'sha chertishni sezish uchun unga maxsus collider nomli element qo'shib qo'yishimiz kerak. Mana collider. Colliderlarning turi ko'p. Bu yerda bizga aynan box collider kerak, ya'ni to'rt burchak shaklidagi collider va 2D'si kerak. Bu degani biz ikki o'lchovli obyekt yaratyapmiz. Mana shunaqangi ramka bo'ladi. Ana shu ramkani ichida hozir paydo bo'ladi, uni nastroyka qilamiz. Hop, juda ham kichkina, hozir ko'rinmayapti shuning uchun mana bunday qo'yaydi. Hop, edit tugmasini bosib qarang. O'rtada zangor tugma chiziq paydo bo'lyapti. Bu hozir eni bo'ldi. Y bo'yicha mana shu kattalashtirsam, mana shu yashil ramkani orasidagi maydonda agar ekranga qandaydir ta'sir qilinadigan bo'lsa, o'sha ta'sirni seza boshlaydi dasturimiz. Ya'ni chertishni. 330 320 ga aytaylik. Necha 575. Mana to'liq ekranni egallab oldi. Agar mana shu colliderni o'rnatmasdan turib bunga nisbatan kod yozadigan bo'lsak, ya'ni chertganda chiqib ketdi degan kod yozadigan bo'lsak, u reaksiya qilmaydi. Shuning uchun albatta collider esdan chiqmaslik kerak.
Ana endi bunu mana bu author degan skriptimizni bunga bog'lab qo'yamiz va skriptni o'zgartirishni boshlaymiz. Xo'sh, bizga endi xo'sh. Mana bu narsalar kerak emas. Hozircha yangi funksiya yazamiz. On mouse down. Kompyuterda nisbatan aytadigan bo'lsak, o'sha mishkani chap tugmasi bosilganda degani, Android nisbatan aytadigan bo'lsak, o'sha ekranga qo'l tekkizilganda. Nima bo'lsin? Nima bo'lishdan oldin mana bu joyda endi public tipiga oid bo'lgan o'zgaruvchi e'lon qilamiz. Public bilan private nima farqi bor? Mana bu private tipiga oid bo'lgan hozir nimani ko'ramiz? Script mana. Qaysin deydi, exit deydi. Mana script o'zi bog'langan, lekin bu scriptda hiç qanaqangi bir parametrlar, qo'shimcha ma'lumot yo'q. Endi asurga o'tadigan bo'lsak, script bog'langan va button exit nomli nima uchun bak o'zgartirmabman hali. Button author deylik. Вообще-то ahamiyati yo'q. Author nima edi bu nomi? Author menu ekan. U umuman ahamiyati yo'q. Men shunchaki keyinchalik kod yozayotganda adashmaslik uchun o'sha nomini bir xil qo'yyapman. Bu button bo'lmaydi. Bu game object bo'ladi. Bu çünkü oddiy obyekt, ixtiyoriy bitta obyekt. Nima ish qilyapmiz? O'sha o'yin obyektiga tipiga oid bo'lgan o'sha author menu nomli bitta o'zgaruvchi e'lon qildik va u o'zgaruvchimiz i o uzr. Bu yerda emas. Juda ham xato qildim. Mana bu joyda o'zgartirishim kerak edi. Demak, private ahda ko'rinmadi bu tomonda endi. Game object tipiga oid bo'lgan author menu nomli o'zgaruvchi e'lon qildim. Nima farqi bo'ldi? Endi qarang. Hozir aytganimdek, demak, author menu nomli o'zgaruvchi paydo bo'lib qoldi. Biz hozir mana shu author menusiga nisbatan ish bajaramiz, ya'ni ekranda o'sha tugma bosilgan, mishka bosilganda yoki qo'lda tekkizilganda mana shu menyuni ko'rinmas holatga o'tkazib qo'y deyishimiz kerak. Buning uchun men bog'lab olaman buni. Mana shu aynan qaysi obyekt ekanligini ko'rsatib qo'yyapman. Chunki bu o'yinda juda ham obyektlar ko'p. Aynan shu asur menu o'zgaruvchisiga bog'lab qo'yilgan shu komponentni bosganda shu komponentni o'zi yo'qolishi kerak. Ya'ni endi aytamiz, author menu set active author menu set active false. Ixtiyoriy joyda bosganda shunday qoldiymiz. İşlet ko'ramiz. İşletip ko'rishim uchun oldin bunu mayli. Oldin yo'qotadigan tugmani bosish yaratishim kerak edi. Bunu bosganimda paydo bo'ladigan tugmani yaratib olishim kerak edi oldin. Keyin uni yaratganimda aqlliroq ish bo'lardi. Mayli, hech narsa qilmaydi. Aslida mana bu avtor tugmasini bosganda shu oyna ochiladigan qilmoqchi bo'lib boshlovdim ishini, keyin teskariga o'tib ketib qolibdi. Teskari tartibda yuradigan yuribman. Mayli, hech narsa qilmaydi. Hop, nima qilamiz buni? Hozir buni shuni olamanda. Burilasi endi mana xato qilingan taqdirda nima ish qilish mumkinligini ko'rsataman. Demak, shu asosiy menyudagi mana bu asr avtorni yo'qotmoqchiman. Komponentni
remove component dedim ve bunu tugmaga bog'lab qo'yapman. Bu uchun alohida yangi bitta kod yaratamiz. Hamper return to menu deylik. Va uni bunga bog'lab qo'yamiz endi. Bu kodumuz tayyor bo'lgan uchun shuni buni kopya qilib return to menu ga tashlab qo'yamiz. Faqat bunda ham shart emas. Bunda ham endi asl menyumuzda mana SR exit ga o'xshagan bir xil bo'ladi deyarli. Hop, button Alsor deyimiz endi bunga nomini. Button alsor na aytamiz endi get component. Xo'sh. Hop. Bosgan, demak buni bosgan get component buttonni olsin deymiz. Hop, bunga ham tashlaymiz. Va on klikiga mana bu bilan bir xil, ya'ni shu komponentni button degan demak xususiyatini olib turib, qani komponentimiz. Demak, mana bu button komponentini on klik funksiyasiga murojaat qilmoqchimiz. O'sha on klik funksiyasi bajarilganda endi masalan alsor degan funksiya ishga tushsin. Mana o'rniga funksiya tushsin. Nima ish bo'lsin? Hop, to'xtang, hozir bir narsa qolib ketdi yana. Public bitta yangi game object yaratamiz. Bu game objectimiz ana shu panelga murojaat qilish uchun kerak bo'ladi. Alsor menu bu obyektimiz. Demak, mana bu Alsor menu paneliga murojaat qilish uchun kerak bo'ladi. Men public deb e'lon qilganim sababi mana shu Alsor menu degan o'zgaruvchiga buni bog'lab qo'yishim kerak hozir mana. Bog'lab qo'ydim. Endi bemalol yozishim mumkin bo'ladi. Ya'ni Alsor menyuning Alsor menyuni set aktivini surur qil deymiz. Demak, tugma oldik. Alsor menyuni bog'ladik. Tugmani button komponentiga murojaat qilyapmiz. Button komponentining demak on klik funksiyasini bosilganda bu funksiya ishga tushsin dedik. U funksiya nima ish qilyapti? Demak, author menyuni set active xususiyatini, demak, true rost qilib qo'yibdi. Ctrl S. Endi qolgan narsa bu mana bu author menyumiz odatda ochiq bo'lishi kerak. Ya'ni mana shu set active deganimiz mana shu joy. Set active true shunga petichka qo'y, set active false shu petichkani olib qo'y degan ma'noda ishlatiladi. Ishlatib ko'ramiz. Alsor nima uchun ishlamadi? Bunda skriptni tashlaganmidik? Return to menu. Bu yerda xato yo'q. Xatolik qayerda? Qiziq. To'xtang, mana bu narsa hozir ko'rinmadi, endi obnovление bo'pti.
Demek ki asıl menü kaysa ekerliğin kuzatı kuruşunu kere. Uzge uzun kuzatı koyma. Bol. Asıl menü. Uzge uzun kuzatı koyu yapma. Şimdi işleş gerek. Asıl. Exit. Bilmedim. Şimdi bunun sonu azı görmemiz. Ctrl Shift B. Build and Run. Сохранить. Да. Device kendi kopya jarayon ketyapti. Dasturimiz ishga tushyapti. Mana. Demak, author qaytdi. Bağdan ishlatib ko'ryapman telefon dozida. Ishladi normalni. Va exit tugmasini bossam dastur demak yopilyapti. Shuning bilan demak bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Qolgan darslarni ham kuzatib borishni unutmang.